Buncha chiroyli, rahmat. Beting qursin. 30 yil katta qilgan onaga gul yo'q. Kecha tushgan xotinchasiga gul olib kelgan. Ona, sizga kecha olib keldim-ku gul. Yo, menga xuddi shunaqasidan kerak. Ber, ana, ona. Buningga qo'li tegdi, boshqatga. Happy good tarararara. Sanga narsa ko'rib keldim man. Voy, manga ham xursand bo'ldi. Mana keling, rais buva, mana qarang, o'z ko'zingiz bilan qarang. E, xotinga носки, onaga shimildiq. Mana, men oyoq yalang yuribman, manga носки yo'q. E, ona, sizga doim paypoq olib beraman-ku, ayting, bor-ku. Yo, qachon olib berdi? Yo, olib bersa kiymaymanmi mana? Olib bersa maqtab maqtab kiymaymanmi? E, men senga shokolad olib keldim. Voy, buncha yaxshisi. Mana, qadrli azizlar, o'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, kechalari bedor bo'lib, bolaga non suv berib chiqqan onaga shokolad yo'q, lekin 4 kunlik kelinga shokolad bor. Ona, shokolad yomon ko'raman derdingiz-ku siz. Yo, men xuddi mana shunaqa yong'oqlisini yaxshi ko'raman. Beraymi shuni? Yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Kir, sanga tropik meva olib keldim. Voy, Ha, beting qursin. O'sha tropik mevaga tiqilib o'l. Olyapsanmi? Mana, qo'ni qo'shni, ko'ringlar. Mana, kechalari bedor bo'lib boqib chiqqan onaga tropik meva yo'q. Ona, kecha olib keldim-ku sizga. Minnat qilma. Minnat qiladigan bo'lsang, olib kelma. Ona, kelingiz bilan shunday ishonch do'koniga borib kelay. Hayotim, endi ishonch do'konlaridan Xitoyda ham yo'q narxlarda xarid qilishimiz mumkin. Yo'q, e? Avalon konditsionerlar 6 million 3 ming so'm. Ke. Shivagi gaz plitalari 2 million 299 ming so'm. 32 tali Maytech televizorlari 1 million 39 ming so'm. 7 kiloli LG kir yuvish mashinalari 5 million 565 ming so'm. Yo, zo'r ekan. Shundan bitta olaylik. Yo, hozir onamlarga televizor olamiz, kir moshina ertaga olamiz. Tinchlikmi? Kecha aytgan narsasini olib bermadim-da, sizga televizor oldim. Olib ber, bolam, shuncha mehnat qilyapti, ishimizni qil, olib ber. E, Ayol kishini ko'ngli nozik bo'ladi, bolam. Olib ber degan narsasini olib ber. O'zi sizga aytmasdan bitta tilla uzuk olib berganman. Ya, beting qursin, odam bo'lmading, odam bo'lmading-da. Ali, bu xo'rlangan qaynonalar kompaniyasimi? Tez yetib keling. Dada, men Rossiyadan keldim. O'g'lim, akam keldilar. E, o'g'lim, ana endi to'yni qilamiz sani. Ha, to'y bo'lsa to'yda. 12, 13, 10. O'g'lim, men endi yangi kostyum shim olaylik, bu bilan qudalar oldiga uyalaman-da. Michael Jacksonning kostyum shim bilan shlapasi bizni zo'r o'laydi-da. Bo'ldi, dada. Ha, молодец. Manga qunduzni terisidan shuba bo'lsa, yoqasiga tulkini dumi osilib tursa. Ona, yoz-ku, hozir issiq-ku. Olib bermasa, olib bermayman deb, man o'g'lim to'yiga shunaqa shuba kiyaman deb niyat qilganman. Mana, mana, mana. Man bilan yettita dugonamga sereng rangli ko'ylakdan tiktiraylik, kelin salomga kelibdi, kelibdi degan bunday bunday qilamiz. Buni qil. Ha, ma, tamom.